Assalomu alaykum kanalimizning qadrdon muxlislari. Bosh og'rig'isiz hayot. Boshingiz og'rib, ko'zlaringiz tinib ketayotgan bo'lsa, quyidagi davo chorasini sinab ko'ring. Uncha katta bo'lmagan piyozni uzun nasiga ikkiga bo'ling. Ichki tarafini ikkala chakkangizga bosing. Shu tarzda 10 daqiqa qotib turing. Mazkur usul juda qulay va samarali bo'lib, hech qanday dorilarsiz ham bosh og'rig'ini davolash xususiyatiga ega. Jig'ildon qaynaganda bu borada gazak o'tining xosiyati beqiyos. Maydalangan sariq gazak o'ti ildizini bir osh qoshig'ini bir stakan qaynoq suvda 2 soat damlaysiz. So'ngra kuniga ovqatdan oldin 2 osh qoshiqdan iste'mol qilinadi. Davolanish muddatini holatingizga qarab belgilashingiz mumkin. Shuningdek, jig'ildon qaynashi va oshqozon sekretsiyasi zo'riqishida zig'ir urug'lari ham samarali yordam beradi. 2 osh qoshiq zig'ir urug'ini yarim stakan qaynoq suvga solib, 3 soat dam yediring. So'ngra uyqudan oldin ilitilgan holda ichasiz. Gipotoniya bezovta qilsa. Shotut mevasini g'arq pishgan paytda yoxud uning shakarli sharbatini mevasi hali yetilmaganda har kuni iste'mol qilish kerak. Ushbu meva va sharbati nafaqat arterial qon bosimini tushirish, balki yurak qon tomir kasalliklarini oldini olishda ham foydali. Salomat bo'ling.